Mana azizlar, men sizlarga savol bergandim, Ramazon oyida iftorlikka qanday taomlar tayyorlaydi deb. Sizlar juda ham ko'p salatga ovoz beribsizlar. Xudo xolasa, Ramazondan bir kun oldin boshlaymiz. Har kuni abetda sizlar iftordan salat chiqarish harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Mana azizlar, bizni burchkalarimiz xuddi shunaqa bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rishlar, ichida iriskalari bilan juda ham yumshoq damashni uy sharoitida juda ham mazali, yumshoqqina bo'ladigan burchka bo'ldi mana. Assalomu alaykum azizlar, kanalimga yana bir bor xush kelibsizlar. Sizlar bilan bugun juda ham yumshoq uyda topiladigan masalliqlardan bulchka tayyorlaymiz. Bolajonlarga juda ham yoqadi, mazasi ham zo'r bo'ladi. Men sizlarga bitta hozir retseptni eslatib o'taman. 1/2 litr sut, 1 dona tuxum, 120 g o'simlik o'zimiz oddiy yog, 200 g shakar, 1 choy qoshig'ida tuz, 1 osh qoshig'ida dros qilasizlar. Bo'ldi. Bizga azizlar 1 kilo 200 gram un kerak bo'ladi. Sutingiz yo'q bo'lsa, albatta oddiy suvda tayyorlasangiz ham bo'ladi. Sizlar tayyor bo'lsangiz, men sizlarga buni sirlarini ko'rsatib o'taman. Qanday bulchkalar ko'tarilib, qizarib, chiroyli pishishini. Men boshladim. Mana sutimizni ozgina ilitib olinglar, iliqroq bo'lsin. Bo'lmasa bulchkalar ko'tarilishi sal qiyinroq bo'lib qoladi. Shuning uchun ilmiliq sut qilinglar, ilmiliq suv qilinglar. Endi bunga hozir 1 choy qoshig'idagi tuz solamiz. 1 osh qoshig'idagi drosh solamiz. Solganimizdan keyin bunga 2 qoshiqda un solamiz. Endi buni yaxshilab aralashtiramiz. Qoshiqni aralashtirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana sizlar shashlayotgan bo'lsangiz, agar buni 10 minutga qo'yinglar. Biz 20 minutga qo'yamiz. 20 minutga qo'ysanglar yaxshi bo'ladi. O'zini xuddi shu turishida hozir iloji bo'lsa, ustini yopinglar, bo'lmasa shu turishida 20 minutga qo'yib, keyin sizlar bilan 20 minutdan keyin buni xamirini qilamiz. Mana ko'rib turganingizdek, biz 20 minutga qo'yib yubordik. Endi bunga shakarimizni solamiz. Yog'imizni quyamiz. Bir dona tuxumni solamiz. Yaxshilab bir xil massa bo'lguncha aralashtirib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, xuddi shunaqa aralashtirib olganimizdan keyin biz 1 kilo 200 gram unimizni olamiz. Tayyor bo'lgan massamizni hammasini quyib yuboramiz shuning ichiga. Endi buni qo'lda bir chekadan aralashtiramiz. O'rtadan boshlaylar, mana shunday qilib. Mana xamirimiz xuddi shunday tayyorlab oldik, ko'rganingizdek, mana xuddi shunaqa yumshoqlikda bo'ladi bu. Endi buni ustini o'raymiz stretch bilan, ustiga bitta charchoqni yopamiz. Issiqroq xonamizga, juda ham sovuq bo'lmasin. 1,5 soat ichida ko'p chiqadi bu. Biz 1 soatdan keyin buni bitta xamirni ochib ko'ramiz. Video davomida ko'rib tursanglar aytib tushuntirib o'taman. Mana azizlar, biz 1,5 soat ko'pirtirib oldik buni. Juda ham zo'r ish edi. Endi men sizlarga hozir bu xamirlarimizni qanaqa qilib bo'lishlarni, qanaqa qilib figura chiqarishlarni kecha ko'rgan bo'lsanglar, men rogalikni bulchkasini tayyorlayapman. Mana qarab turinglar. Buni 4 ga bo'lib olaman hozir. To'rga bo'lib olganlardan keyin bitta bulogini olamizda, mana qilib. Bu juda ham osongina bulochka, biroq juda zo'r chiqadi mazalari ham buni sutda bo'lgani uchun. Mana xuddi shunchadan qilib tumol olamiz. Mana qilib tumol olib olsanglar, yana ham zo'r bo'ladi bu. Xamir qancha ishlab bersa, ko'tarilishi ham, ichishi ham yaxshi bo'ladi mana.
Xuddi shunaqa tumonlab chiqamiz hammasini. Mana xuddi shunaqa qilib hammasini tumonlab olib, yana sizlar bilan ko'rishamiz. Ganlarda xuddi shunaqa qilib oldik, tumonlab, sirichga o'rab, buni 15 minutga qo'yib qo'yinglar. Men aytgan minutlarga yaxshilab e'tibor berib ko'radigan bo'lsanglar, albatta sizlar ham bu bulochkani tayyorlay olasizlar. Juda ham zo'r chiqadi, ta'mi ham zo'r bo'ladi. Hozir video davomini yana ko'rib tursanglar, men sizlarga batafsil video davomini tushuntirib o'taman. 15 minutdan keyin sizlar bilan ko'rishamiz. Mana xamirlarimiz xuddi shunaqa bo'ldi. Endi bularga bulochkani shaklini berishni boshlaymiz. Bizga un juva kerak bo'ladi. Mana qil figura chiqarib ko'rsatib o'taman. Juda ham chiroyli bo'ladi, juda ham mazali bo'ladi, bu aytib o'tganimdek. Mana endi xamirimiz yayamiz, tayyor bo'lgan xamirimiz juda ham zo'r bo'lib tinib qoldi. Buni shunday bir tomonga yayinglar, mana xuddi men yaygandek qilib, mana tortib olasizlar. Abizatni juva kerak bo'ladi bizga. Men sizlarga yoz bunda zo'r sekretni aytib o'taman shu joyda. Mana qanchalik bulochkalar chiroyli chiqishini xohlasanglar, mana ko'rib turganlaringizdek motamonini yuqoroq qilasizlar, mana ozgina yuqoroq bo'ladi. Mana sal qalin bo'lsa unchalik bilinmaydi. Oldi tomonini so'zsiz figura chiqargan tomonini yuqoroq qilinglar. Sizlarda buni o'zini qilsanglar ham bo'ladi. Iriskalar yo'q bo'lsa o'zini qayirib turib, hozir ko'rsatib o'taman. Men sizlarga birinchi iriskasidan ko'rsataman. Bizda iriska solamiz buni orasiga. Bir choy qoshiqda yetadi. Iriskani solganinglardan keyin abzatni namolinda qayirsizlar. Qayirganinglarda mayrini qattiq-qattiq qilib ezinglar. So'zsiz iriskamiz chiqib ketib qolishi mumkin bo'lmasa. Mayrilar hamilar tortilib ketgudek bo'lsa, jinday yavosaylar ham bo'ladi mana. Endi sizlarda pichoq bo'lsa, pichoqda kessanglar ham bo'ladi. Mana uni kesamiz. Orasida jijoq qolmaydi, yo'q bo'lmasa qayirganlarda o'ta xunuk chiqib qoladi. Ozgina joy qoladi mana. Men 5 taga bo'lib oldim. Men oxirini ham oxirgacha yetkizmay qo'yinglar. Bitta qayiraymiz buni mana. Qayirganlardan keyin mana burchagi icha qalinroq buni bunday qilasizlar. Bu bunday oysimon chiqishligi uchun ozgina chiqarib qo'ysanglar bo'ladi mana. Endi buni aylantiramiz. Mana aylantirganingizdan keyin xuddi shunaqa bo'lib chiqadi mana oysimon bo'lib. Xohlasanglar to'g'ri qilsanglar ham bo'ladi. Mana uni chiroyliroq turadi bulochkalarga. Hozir men sizlarga yana bitta ko'rsataman. Mana bu hammani olganingizdan keyin uni bir tomonga tortib olasizlar bunday qilib. Xamir deyib oldik. Mana mayeri yuqa bo'ldi mana. Endi mayeri qalinroq. Bu bez iriskaniki ozgina qalin qilasizlar, ko'p emas, jiccha qalin bo'ladi. Bitta qayirganingizdan keyin iriskasi yo'q mana. Xuddi shunaqa qilib ishlatishni ezadigan bo'lsanglar mayerini, mana mayer o'zi ishib qoladi. Ya'ni oysimon bo'lib qolyapti yana. Oysimon bo'lib qolgandan keyin bunday kirib kesa olasizlar mana. Endi buni yana bitta qayiraymiz. Qayirganimizdan keyin mayerini bitta tumonlab olinglar bunday qilib. Bu bunday qayirilsa ham oysimon bo'lsa ham chiroyli gul bo'ladi. Mana set tuxumni sarig'ini surkaymiz. Xohlasanglar tabiylarga qarab kunduz sep qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek xuddi shunaqa firkamni qog'ozimizga terib buni hozir ustini yopinglar, klenka bilan, stretch bilan 10 minutga ustini yopib qo'yasizlar. 10 minutdan keyin duxobkaga solamiz.
sizlarga duxob yana solaganda ko'rishamiz. 10 minut turgandan keyin mana uje jitcha ishib ko'tarilib qoldi bizi xamirlarimiz, bulochkalarimiz mana. Endi buni duxobkamizga solamiz, 180 gradusga tepasini yoqamiz, 15 minut 18 minutda pishadi. Sizlar bilan pishganda ko'rishamiz. Mana bizi bulochkalarimiz xuddi shuni tayyor bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'ringlar, sizlar yoqdi degan umiddaman. Hazırlar bunu mislaya riskası varını yorup kursatamam bana. Riskaları cüdeyem zor buladım bana içleri. Cüdeyem mazali yumuşak kına buladığım buluşka buldum bana.